Assalomu alaykum muhtaram kuzatuvchim. Qandaysiz? Salomatmisiz? Dunyo tashlari bilan charchab qolmayapsizmi? Ha, bor bo'ling. Men sizga hozir bugun nimani ko'rsatyapman aytaymi? Hech qaysi bir banda och qolmasligini ko'rsatmoqchiman. Shular haqida aytmoqchiman, ozginagina fikr bildirmoqchiman. Alloh hammani rizqini berib qo'ygan-ku mana. Siz nimaga qiziqyapsizmi, yo'qmi, qiziqmasangiz ham aytib qo'yapman. Koreyalik Muhammad Qori O'zbekistonda nima yeyaptirganini. Shanasizmi, koreyalik Muhammad Qori yog'li narsa yemaydi, non yemaydi. Monaqangi nima pechonilarni ham deng, yegisi tusab qolsa yeydi mana. Hozir mana mekkam qo'yib qo'ygan ozgina nima paketi bilan yemayapti-da, shuning uchun sizga aytmoqchiman. Mana hozir har zamonda mana banan tusab qolyapti. Kam yeydi uni ham. Mana hozir yogurt yeyapti. Shu yogurtni ham deng, mana shuni 2 kun 3 kun yeydi. Ishonasizmi, hozir mana ko'proq sut ichyapti. Mana shu sut hozir yoqdi, 2% dedi xo'jayinim. Foizini 2% deb meni ko'zim mana maytida bor ekan, 2% shu yoqdi deng. Buni ham undan oldin onasi olib kelib berganlarini anaqa qilmovdi. Ichmagan edi. Nimagadir hamma yo'q, ichdiyamki qiynalib, ichini survordi. Hamma 2% deng, yoqdi deng shu bolaga. Buni ham nima qilyapman mana Koreyani o'zini sut idishiga deng quyib, bunaqa qilib trubichkada beryapman. Xuddi o'zini suti dedi. Yo'q, bu mana shu sut yoqdi haqiqatan ham bolaga. Demoqchi mana 2 yoshlardan o'tyapti Muhammad Qori. Och qolmaydi demoqchiman-da bolalarda. Mana ko'rasizmi? Mana u otini hozir topolmay qoldim. Rozmefti nimasi bor ekan, kids bolalar uchun sosiskalari bor ekan. Shanasi mana og'zini ochganim yo'q. Shuni ham yemayapti, ko'ngli tusamayapti. Bunaqa yeyormaydi-da. Biz umuman hozir o'zimizni osh suti-yu, boshiq shirin guruch-u, hali sutli shirin guruch ularni qo'yavering. Umuman yemayapti deng. Hozir mana u mana uni yeyapti nima deydi? Mana yogurt deymizmi? Yogurt, Koreyada yogurt deyshadi. Mana uni yemayapti, sut ichyapti, banan yeyapti. Och qolgan yo'q demoqchiman. Mana sutni ham shunga qo'yib beryapmiz. Sizga xayrli kun bo'lsin. Bolalaringiz och qolmaydi, yog'lik, haligi sho'r, keyin og'zingizga solib, shu to'g'risi alohida qilaman. Og'zingizga solib narsa chaynab bermang demoqchiman. Mana sut ichyapti. Malishdan ko'ra, o'zi malishni ichmay qo'ygan, 1 yasharga ham ichmagan. Shuni Muhammad Qorini och qolmaydi, bolalaringiz ham och qolmaydi demoqchiman. Bolalar shu bilan ham mana kuni o'tyapti, och qolmayapti. Och qolmas ekan demoqchiman. Shunaqa qilib mana nima yeyap turganligini aytib qo'yapman xolos sizlarga. Borlarga shukr, bolalar och qolmaydi.